Assalomu alaykum, moshina ishqibozlari. Farg'ona moshina bozoriga yetib kelganmiz. Sizlarga sotilgan va qaytgan moshinalar narxi bilan eshik tagida tanishtirib o'tamiz. Kanalimiz yangi, obuna bo'lib qo'yinglar. Sotildimi aka? Nechi pulga? Nechinchi yil? 21 toza. Barakasini bersin, 9450 ga 21 toza Cobalt sotilibdi. Cobaltlar chiqyapti. Nechi yil, nechi pulga? Nechi pul sotildi? 2023-26 yangi kelib qo'ygan. Haydamas bo'lgan. Nechi pul? 5000. Barakasini bersin. 5300 ga 2023 kuzubga terilgan Damas. Nechinchi yil? 24 65 mingga 10850. Barakasini bersin. 10850 ga 24 sotilibdi. Aka, sotilmadim, qaytibdi. Aka, sotildimi Nexia? Qaytdimi? Keyingi safar sotilar, barakasi. Aka, sotildimi? Nechi pulga, nechinchi yil? 1600 2018. Barakasini bersin. 2018 4600 ga Labo sotilibdi. Nima aka? Nechi pulga? Nechinchi yil? Barakasini bersin. 2014-yil 70 millionga Cobalt sotilibdi. Sotildimi aka? Qaytdimi? Bo'ldi. Qaytdimi? Pulga? 3,5 ga. Nechinchi yil? 2012. Barakasini bersin. 33,5 ga 2012-yil Spark sotilibdi. Sotildimi? Nechi pulga? Nechinchi yil? 1800 ga sotilibdi. Nechi pulga? 26900. Nechinchi yil? 22. Barakasini bersin. 26900 ga 22 Kia 5 sotilibdi. Tikovlar chiqyapti, narxini bilishga harakat qilamiz. Sotildimi? Sotilmadi. Telefon nomerlar 98lik 98lik 121 121 57 71. 57 71. Nechi pulga berasiz? 2000 kami bor. 2000 kami bor deyishyapti. Sotildimi aka? Qaytdimi? Telefon nomerlar 91lik 3 6 56 19. Nechi pulga berasiz? 56 59. 56 59 aka. Nechi pulga berasiz? 1,5 bo'lsa berib yuborishar ekan. Telefon qilamiz. Sotildimi aka? Nechi pulga? 3000 beraman. Telefon nomerini aytib keting. 50 50 666 666 76 44 13 toza. 76 44 13 toza ekan. 220 ming yurgan ekan. Labo chiqyapti. Sotildimi aka? Sotildi. Nechi pulga? 5000. Nechinchi yil? Barakasini bersin. 93 Koreysky 5000 ga sotilibdi Labo. Yuravering telefon nomerlar. 99 99lik 606 606 07 99. 07 99 2100 ga berishmabdi. Nechi pulga beramiz? Qo'shilsa beramiz. 2100 ustiga yursa berilaverar ekan. Qizil Nexia 1. Sotildimi? Sotilmabdi. 6,5 ga Yuravering. 24 6,5 mingga sotildi. 24 6,5 mingga sotildi. Sotildimi? Nechi pulga, nechinchi yil? 55 ga sotildi. Nechinchi? 2018 55 ga Spark sotilibdi. Cobalt sotildimi? Yo'q. Qaytibdi Cobalt. Damas sotilibdimi aka? Sotildimi aka? Nechi pulga? Nechi pul? Nechinchi yil? 12 mingga Gentra sotildi. Sotildimi? Matiz qaytibdi. Xo'p, akalar, Nexia 3. 33lik. Yuravering, yuravering. 205 53 205 53 59. Nechi pulga berasiz? 5,5 ga beramiz. 5,5 ga beraman. 17. 2017 5,5 ga berishar ekan. Telefon nomerlariga telefon qilaverasizlar. Aytib ketasizmi? Akalar, Damas chiqib qoldi. 29 ga berishar ekan. 534 Nechi pul, nechilik? 90 90lik. 534 534 24 24 45. Nechinchi yil? 2010. Bo'ldi. 2010-yil Damas chiqib qoldi. 2900 ga berib yuborishar ekan. Telefon qilib aloqa ko'rasizlar. Nechi pulga? Barakasi bersin. 2019 7400 ga Nexia 3 sotilibdi. Xo'p, akalar, videoni shu joyda to'xtatamiz. Farg'ona moshina bozorida sotilgan va qaytgan moshinalar sizlarga tanishtirib o'tdik. Kanalimiz yangi do'stlar, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa, layk tugmachasini bosib qo'ying. Xudo xohlasa, arzon arzon mashinalar bundan keyin qo'yib boramiz. To'xtatimiz. Kanalda yangi ochdik. Автообзор kanali ayrim sabablarga ko'ra yopilib ketdi.